Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 6 December 2021. Men Umid Qoizzoda, mas'ul viloyati muassasa xizmati inkishofi Quyosh Afg'oniston Faryo viloyatidan. Bugungi quduq organizatsiya bo'lgan muassasa xayriya lift tarafidan va bu quduq Erkin, Gulnora, Malika, Abdulmalik, Mahliyo, Xadicha va Zaynab otiga qozilgan ularni xayroti. Alloh mutol inshaalloh ularni xayrotini qabul qilsin va bu quduq Afg'oniston Faryo viloyatiga va Tukalixona qishloqida qozilgan Alloh mutol qabul qilsin. Amin. Alloh minnat qilsin. Alloh mutol ularga barakat bersin. Alloh mutol xayriyalarini, xayrotlarini dargohiga o'zi qabul qilsin. Alloh mutol ularga degan birodalarga minnat bersin. Shunda marhumga quduq qazib berib sadaqa ijori aylantirsin. Allohumma robbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Amin.